Assalomu alaykum do'stlar. Figma darslarimizga xush kelibsiz. Va nihoyat birinchi darsimizni boshlab olamiz. Mening ismim Nurbek, grafik dizaynerman va bugun siz bilan Figma'ni o'rganib chiqamiz. To'g'ri, hammasini o'rganishga ulgurmaymiz, lekin keyingi darslarimizda qiziq va undan-da qiziq narsalar ko'payib kelaveradi. Xo'p. Figma o'zi nima? Bu biz hammamiz bilgan Photoshop, Illustrator ga o'xshagan programma, faqat farqi nima? U onlayn ishlaydi. Tasavvur qiling, siz brauzerga kirasiz, figma.com ni kiritib, shunday kirishingiz bilan bu yerda redaktor ochiladi. Siz login qilasiz. Login qilganingizdan keyin o'zi ishlayversangiz bo'ladi. Bu yerda siz projektni sozlash qilib, ishlab ketsangiz bo'ladi. Eng qizig'i bu uni tortib, ustanovka qilish shart emas. Lekin uni desktop versiyasi bor. Ya'ni uni kompyuterga ustanovka qilib ishlaysiz, lekin unisi ham internetsiz ishlamaydi. Figma funksionali Photoshop, Affinity'larga o'xshab, juda ham bir katta va murakkab emas, lekin unda xohlagan narsangizni qilsangiz bo'ladi. Lekin xohlagan narsangizni qilishingiz mumkin degani qilishingiz shart degan emas. Figma web dizayn, ya'ni saytlarni dizayniga dizayn yaratish, yana SMM postlar uchun juda ham yaxshi. Dastur, telefonmi, Windows uchunmi, iMac uchunmi farqi yo'q, dasturni dizaynini yaratsangiz bo'ladi bu yerda. Xo'p, servisni ko'p gap, eshakka yuk. Tushundim. Yaxshi. Xo'p, monitorga diqqat qaratamiz. Birinchi o'rinda biz Chrome ga kiramiz. Chrome yoki любой bir brauzer. Kirganimizdan keyin biz kiritishimiz kerak bo'lgan narsa bu figma.com. Figma ochganingizdan keyin mana shunaqangi saytni ko'rasiz. Bizga kerakli tugma bu sign up. Ro'yxatdan o'tish. Siz agar login qilgan bo'lsangiz, brauzeringizga Google accountingizga Google orqali kirishingiz mumkin. Shuni bosib uni qilmaganlar uchun akkaunt yaratishni ko'rsataman. Masalan, biz endi bu yerga emailimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Mani emailim bu Nurbek YouTube test. Xo'sh, buni kiritdik biz. Test. Password yaratamiz. Create account. Keyin bu yerga o'zingizni ismingizni kiriting yoki kirishmasingiz ham mumkin, lekin bir nima yozishingiz shart. Nima? Aytaylik, YouTube test. Qanaqa turdagi ish bilan shug'ullanasiz? Bu dizaynda shug'ullanasizmi yoki bir research olib borasizmi, software dasturlar ishimi, marketingmi? Biz dizayn. Buni bosish shart emas. Bu degani siz mana bu Figma'dan sizga pochtangizga xatlar kelib turadi. Masalan, bizga shart. Xo'p, bizda elektron pochtamizga yuborildi xat. gmail.com. Bilamiz. Xo'p, o'sha boyaga kiritgan emailingizga sizga hozir xat kelgan bo'lishi kerak. O'sha xatni mana ochamiz. Mana Figma'dan keldi. Mana shu ssilka orqali bossangiz, mana shu butondan o'tasiz va bu yerda verify bo'ladi. Bo'ldi, bundan chiqib ketishimiz ham mumkin. Bizga pochta ham chat emas. Bo'ldi, mana kirdik. Xo'p. Bu yerda team name deydi. Siz sizga bir zo'r narsasini aytib o'tishim kerak. Figma'da eng zo'r narsasi menga asosan yoqadigan narsa bu bir necha kishi bitta proyekt ustida ishlashi mumkin. Tushundingizmi? Masalan, tasavvur qiling, siz Toshkentdasiz va sizni sherigingiz bor.
va siz farg'onalik sherigingiz bor va o'sha sherigingiz bilan siz bir g'oya o'ylab topdilaringiz va o'sha g'oyani bir prototipini yaratishingiz kerak. Shu dizaynini, ko'rinishini ikkovlaringizda g'oya bor. Lekin uni birgalikda qilishingiz kerak. Sizlar ikkita shahardasiz, qanday qilasiz, uchrashish iloji yo'q. Mana Figma. Tez va qulay juda ham. O'sha paytda siz team yaratib qo'ysangiz bo'ladi. Ikkita account birlashadi degan bitta komanda ochadi. Komanda esa bitta общий proyekt ochadi. Proyektda kim ishlasangiz, uning uchun men отдельно bitta dars qo'yaman. A buni hozircha biz qoldirib turamiz. Do this later. Hop, design with Figma. Bu yerda biz mana bu rabochiy pastasi ochamiz. Qolganlarni keyin tushuntiraman. Bo'ldi, buni qoldiramiz. Mana asosiy Figma'ni ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Logindan so'ng. Bu yerda aslida mana bu hammada chiqadigan narsa, endi registratsiya qilgan narsa, shunga o'xshash narsalar ko'p bo'ladi. Bu har bir projektingiz mana shu yerda ko'rinib turadi. Har bir qilgan ishlaringiz. O'chib ketmaydi, eng qizig'i. Xohlasangiz o'zingiz o'chirishingiz mumkin. Lekin hammasi shu yerda saqlanib qoladi. Shunisi juda ham zo'r. Keyin siz login qilasiz, bo'ldi, barcha avvalgi ishlangan ishlaringizda dostupi bor. Bu tarafda biz ko'rsak bo'ladi shu resant, keyin drafts, mana shu ishlagan narsalaringizni jurnalik deymiz. Keyingisi bu community. Bilasizmi, Figma bu juda ham bir rivojlanayotgan programma va u postoyanlab o'zgartirib qo'yiladi, yangi narsalar qo'shilaveradi va ko'rib turganingizdek, community'ni oldida beta degan narsa bor. O'sha narsa bu degani beta hali yaqinda qo'shilgan. Bu community'da odamlar bu Figma'da ishlaydigan barcha dizaynerlar kim bo'ladi, o'shalar hammasi o'zini xohlagan ishlarini mana shu yerda qoldirishi mumkin mana. Masalan, kimdir, masalan, Jarek Siborski, bu yerda mana buni user flow diagram template diagrammalarni shablonini bu yerga tashlabdi. Bu yerda har xil turdagi mana bu hammasi kategoriya bo'yicha. Aytaylik, FigJam degan narsa bor. Uni biz yana bir tas bunga ajratamiz FigJamga. Design systems mana bu yerda ilovalar, dizaynlari, wireframes, bu yerda sizga juda ham bir keyinchalik mana shunaqa ishlar qilganingizda bu yerda tayyor shablonlar bo'ladi. Hozir ko'rib o'tamiz. Illustrations, bu avatarga qo'yish uchun har xil illustratsiyalar, bu chizilgan narsalar. Mana ko'rsak bo'ladi. Icons, mana ikonlar, ikonkalar, bu bilan siz juda ham ko'p to'qnash kelasiz va mana shu community'dagi icons rubrikasi sizga juda ham foydasi katta bo'ladi. Tipografiya, mobil, mana bu yerda tekstlar haqida bo'ladi. Mobile design, bu mobil ilova va mobil saytlarni dizayni bo'ladi bu yerda. Web design, saytlar dizayni bu yerda. Shu yerdan ko'rib qarab o'zingizga bir ideya olishingiz mumkin. Bu yerdagi bir ishlatgan narsalarni o'zingizda qo'llashingiz mumkin. Lekin bitta narsa bor, bitta shart bu yerdan olib shuni kopiya qilib o'zingizga o'zingizniki deb o'zlashtirib olishingiz mumkin. Bu yerda qarab ochib o'zingizga tortib olishingiz mumkin. Masalan, mana bu saytni dizayn bosaman, buni o'zimga tortib olgan bo'laman. Buning uchun biz bu yerdan o'zimga переключиться qilaman. Mana ko'rganingizdek, mana recentimda boyagi sahnangiz bo'ldi. O'shani bosib va mana shu proyektni o'zgartirib, shundan o'zgina narsalarni olib ishlasam bo'ladi degani. Mana ko'rganingizdek, buni butunlay hamma narsasini o'zgartirib chiqsangiz bo'ladi. Bular hammasini keyinchalik keyingi darslarimizda ko'rib o'tamiz. Ungacha bugungi darsimiz shu bilan tugaydi. Bu registratsiya edi va Figma bilan tashqi tanishuv. Va kanalimizga obuna bo'ling, like qo'yishni unutmang va keyingi darsimizga ko'rishguncha